Assalomu alaykum video kuzatuvchilar. Futbolka tikamiz 46 dan 50 gacha bemalol sig'adi. Bu oversize keng uslubda turadi. 46 razmerga bemalol turadigan futbolka. 50-52 ga sal tanasiga o'sha lop-loyiq turadi. Hozir o'smir qizlarimiz shunaqa katta qilib kiyishyapti oversize stilda. Matoni buklab oldim. 33-34 santimetrda buklovni oldim. Va uzunlik 70 santimetr. Bo'yin ochilishi 9 santimetr ochib olsangiz ham bo'ladi. Sal o'sha bo'ynini bo'g'may turadi. Men 8 ochdim. Chuqurligi 3. Bu yerga ribani o'rnatamiz va yelka kengligiga 5 santimetr qo'shib oldim men. Oversizelarda o'sha yelkalar tushibroq turadi shunda. Va yelka chuqurlik 4 santimetrda tushib olamiz. Yeng o'rnatganda o'sha chok ko'tarilib qolmasligi uchun futbolkani. Va pastga proymaga 22 santimetr tushib oldim. Ko'krak aylana bo'lingan to'rga qo'shilgan 5 holatida qilib oldim. 30 santimetr o'sha ko'krak aylanaga 5 dan toki 8 gacha kenglik berib olganman. Masalan, shunaqa formulalari bor. Shuning uchun 30 santimetr kenglikda futbolka bichyapman. Aylanasiga bemalol turadigan holatda. Bu xohishingiz, masalan, o'sha 80 ko'krak aylana bo'ladigan bo'lsa, bo'lamiz to'rga 25 qo'shsak 25 bo'ladi. 5 santimetr qo'shilsa, bu ham normalniy bo'ladi. Masalan qilib aytib o'tib ketyapman. Mana futbolkamizni ham deyarli o'sha chizmasini chizib oldik. Chiroyli qilib qirqib olamiz. Bu orqa tarafi. Hozir orqa tarafidan foydalangan holatda oldini ham bichib olamiz. Odatda orqa oldini bir xil ishlab chiqarishlarda bir xil bichishadi. Biz o'sha orqaga tortmasligi uchun choklari oldini proymalari kamroq bo'ladi orqaga nisbatan. Mana qo'yib oldim, joylashtirib oldim orqani va tekis kesib olaman. Mana bu ochilishlar. Oldi orqa ochilishlarini belgilab, yelkadan ham tekis qirqib olib, orqani ham o'yib olsangiz ham bo'ladi. Sraz hozir proymani ham qirqib olib, matoni ekonom sifatida qo'yib oldimda qirqib olyapman. Va mana shu holatda. Hozir sizlarga orqani o'rnatib turib qoldim. 9 santimetr pastga chuqurli holatda ochib oldim. Pastga 9 santimetr tushgan holatda. Ribanni o'rnatamiz bu yerga. Mana orqani o'rnini ham ochib qirqib olgan edim. Video ko'rinmabdi sizlarga. 1 santimetr yelkadan qiyalatib yeng tarafga qirqib oldim. Bu oldi. Mana proymani ham hozir ko'rsatib o'tyapman. Proymani ham chuqurlashtirdim ichki tarafga 1 santimetr. Videoni ko'rgan holatda bichsangiz bo'ladi. Yeng uzunlik bu 20 dan 25 gacha. Yeng uzunlik 24 oldim. Eniga o'sha proymani 22 olgan bo'lsak, 22 olasiz bemalol. Va 10 santimetr tom balandlik tushib, pastki bilak aylanani ham 18 qilib belgilab oldim. Pastki bilak aylanani o'lchab 2 ga bo'lib 5 dan to 8-9 qo'shib olasiz bemalol. 5 da salgina kengroq bo'ladi. 6-7 qo'shilganda o'sha oversize yengli hosil bo'ladi kengligi. Bir endan bemalol mana bitta futbolka chiqdi. 50-52 razmer. 52 da sal o'sha tanaga yopishibroq turadi bu. Ko'p ham yopishmaydi, lekin lop-loyiqroq turadi. Hozir endi modada keng kiyish moda, oversize usulda. Mana shu holatda yenglarni ham bichib oldik. Endi navbat yelkalarga qilamiz. Orqa va oldi yelkasini oldidan ozroq olishimiz kerak. Hozir o'lchab ko'ramiz. Salgina o'sha torga o'xshayapti ko'zimga. Mana o'sha 20 santimetr bo'lib qolibdi. Odatda 21-22 bo'ladigan bo'lsa, oldi chuqurlikni sal chuqurlatib olamiz.
kengroq kiyadiganlar yana ham olishi mumkin. O'sha bo'g'ib kelmasin deb ribani ya'ni. Mana 21 santimetr bo'ldi. Shuni 2 ga ko'paytiramiz. 42 bo'ladi uzunlik. O'sha bo'yin aylana 42. 5 santimetrda ribanani bo'yini o'lchab oldim. Uzunligi esa 42 dan 6 santimetr ayirib bo'yinga yopishib turishi uchun ribanani 36 santimetr belgilab bichib olyapman. Yozib ham qo'ydim formulasini. O'sha 21 o'lchovimni 2 ga ko'paytirdim. Oldi orqa aylanasi kelib chiqadi. Shunda 42 bo'ladi. Ribanani cho'zilib yopishib turishi hisobiga 6 santimetr ayirdim-da bichib oldim. Endi tikib olamiz. Birinchi bo'lib ribanani tikib olamiz bo'yini. Va futbolkamiz yelkalarini birlashtirib, yelkalarini ham tikib olamiz. Overlockga juda ham aynan mana shu futbolkalar uchun qulay. Kiyib yechganda ham overlock iplari, arqoq iplari sintetika hozir bozorlarda sotilyapti. Aynan futbolkalarga shundan ishlatilsa juda ham qulay. Babina iplari bo'ladi o'zini overlockani. Yelkalarni tikib oldik. Mana ribanani choklarini birlashtirdik. Va hozir mana overlock qilib oldim. Sirazi overlock qilib bo'lgandan keyin ribanani o'rnatib olamiz. Ribanani xuddi shunaqa qilib bir tarafga chokini yotqizamizda, yelkadan salgina yon tarafga o'tkazib, yelka choklar o'sha qo'pol bo'lib qolmasligi uchun ozroq o'tkazamiz choklarini va bulavka qilib olamiz. Bulavka bo'yin ochilishini, futbolkani bo'yin ochilishini o'rtasini olamiz va ribanani ham 2 ga bo'lgan holatda o'rtasini olib va mana belgilab bunda ham bulavka qilib olamiz. O'rtasi u chok bu chokka to'g'ri keltirgan holatda ribanani o'rnatib oldim hozirman. Masalan, oldi chuqurlik hisobiga salgina o'sha qochishi ham mumkin. Bulavkani shunaqa qilib o'rnatib olasiz. To'rga bo'lib ribanani va futbolka bo'yin aylanasini. Ana shu aynan futbolkani bo'yin aylanasini teng taqsimlab ribaniga moslab tikib chiqamiz aylantirib. Baribir o'sha ribani cho'ziladi tortganimizda, futbolkani bo'yin aylanasiga mos bo'ladi. Ribanani cho'zilishiga qarab bo'yin aylanani o'lchagandan keyin ribanani tekshirib ko'ramiz, qancha foiz cho'ziladi. Shunga qarab ayiramiz. Kamroq cho'zilsa 4 santimetr. Agar undan ham qattiqroq bo'lsa 3 santimetr. 2 santimetr bo'ladigan bo'lsa baribir bo'yinga to'lqin hosil berib qoladi. Undan ko'ra dazmolda aylana ishlov beriladi. Kam cho'ziladigan matolarda aylana ishlov berganda shunda parparay bo'lib xunuk chiqmaydi bo'yin aylanadi. Uni ham bir video qilib tashlab beraman. Kam cho'ziladigan matolarda masalan. Endi yenglarni o'rnatib olamiz. Bizning matoyimiz hozir ribanamiz normalniy o'ziga yarasha cho'zilgani uchun men 6 santimetr ayirdim. Juda ham chiroyli yotib beradi tabiiy holatda. Shunda dazmol qilaman yostiqchaga kiydirib. Futbolkalarimizni oldi ochilishlari juda ham chiroyli yotib beradi. Yenglarni ham o'rnatib olamiz. Yelka proymada yeng bichishda, kalta yeng bichishlarda muammo juda ham ko'p. To'g'risi men o'zim vaqtim bo'lmagani uchun kam tushuntirib Telegram kanalimda tushuntirib o'tyapman imkon qadar. Endi meni ham o'zim qo'limda ishim ko'pligi bo'lganligi uchun astoydil bu yeng temasi juda ham katta tema bo'lgani uchun ham yetkazib bera olmayapman hammaga. Aslida o'sha proyma va yeng zo'r o'rnash kerak va zo'r tushunib olish kerak qanaqa holatda. Lekin bir marta tushunib olsangiz bemalol bichib tikasiz. Bemalol qancha qayerga qanaqa haq berishi bilib olasiz. Juda ham ishingiz oson bitadi. Uning uchun baribir o'qish kerak deyman. Men o'zim maslahatim. O'qigan odam umuman hech narsada qiynalmasdan ishi ham tez bo'ladi.
choki ham tez bitadi va ko'proq tikiladi va ko'proq pul keladi. Endi hamma narsani ortida qiziqish va mehnat, pul turibdi, ehtiyoj. Kameram qanaqadir nosozroq bo'lib qolgan. Buning uchun uzr so'rayman. Har xil olyapti. Endi yengini qaytarish qancha chok hisob bergan bo'lsangiz, asli futbolkalarga 2 santimetr juda ham chiroyli bo'ladi. Hozir bizniki 1,5 santimetr. 1 santimetrda juda ham kamlik qiladi. Yeng buklashda, etak buklashda 2 santimetr, 1,5 santimetr buklov bersangiz bo'ladi. Rashmasi yo'qlar, 2 chokli mashinkasi yo'qlarda men yarim lapkani qo'yib olaman, bir qator yurib, yana keyingisida yarim lapka hisobida yurib chiqaman keyingisi. Ikkita shunda 2 chiziqli o'sha xuddi rashmada tikkandek bo'ladi. Birinchisi overlock qilingan chok ustidan, ikkinchisi 0,5 uni pastki qismidan yuriladi mana. E'tibor bering, mana ikkita chokli bo'ldi. Chiroyli qilib dazmol qilamiz. Etagi ham xuddi shu bo'ladi. Keyingi yengi ham shu bo'ladi. Endi bo'yin aylanasi, uni ko'rsatib o'tdim, oddiy bostiriladi, 2 choklikni ko'rsatib o'tdim. Bo'yin aylanaga ribanan bilan chokni tanaga yotqizgan holatda, asos tanaga yotqizgan holatda 0,5 lapkani eni bilan 0,5 chok berib olaman, aylantirib. Tik qo'lim bilan tekislab cho'zmayapman uncha ham, ko'p ham. Qo'lim bilan tekislab salgina o'zimga tortib turib keyin tikyapman. Juda ko'p emas. Tagi o'sha buklanib, lapkaga kirib, buklov bo'lib tikilib qolmasligi uchun to'g'rilab tikib ketyapman. Deyarli futbolkamiz tayyor bo'ladi va mana tayyor. Yotdi mana choklarimiz ham sirazi, hali dazmol bo'lmasdan turib. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.